ushbu darsimizda biz siz bilan mukammal raqobat g'oyasini yanada chuqurroq tahlil qilishga harakat qilamiz demak nazariy jihatdan ideal bo'lgan ushbu bozor tizimi aslida hayotda uchramaydi deyarli yo'q desak ham bo'ladi lekin uning teskarisi monopoliya ba'zi holatlarda uchrab turadi xo'sh ushbu sharoitda ya'ni mukammal raqobat sharoitida biz 3 korxonaning mana shu berilgan 3 firmaning narx qo'yish tizimini o'rganamiz bilamiz albatta ushbu holatda mukammal raqobat holatida hamma korxona bozorga bo'ysunadi va narx oluvchiga aylanadi ular passiv ravishda bozordagi narxlarni tovarlari uchun tanlab olishadi demak hammasi ya'ni hamma firma bir xil narxga bir xil marjinal daromadga ega bo'ladi buning sababi mukammal raqobat sharoitining xususiyati bo'lgan ko'p sonli xaridorlar va ko'p sonli sotuvchilar mukammal axborotga ega bo'lishadi va sotuvchilar taklif qiladigan tovar va xizmatlar bir xil bo'ladi ularda mahsulot har xilligi mavjud bo'lmaydi shu sababdan ular ya'ni korxonalar bir xil narx taklif qilishadi Qo'sh, keling endi siz bilan birinchi grafikga e'tiborimizni qaratamiz bu bozordagi taklif va talab va ushbu grafikdan biz narx muvozanatini topib olishimiz mumkin bundan oldin keling talab chizig'ini yana bir bor tahlil qilib ko'ramiz demak mana shu yerda talab chizig'i yuqori bo'ladi buning sababi bu yerdagi qo'shimcha foyda ya'ni marjinal foyda juda ham yuqori demak narx pastlab borgan sari mana bu yerda marjinal foydaning tushishini kuzatmoqdamiz shu sababdan talab chizig'i pastga og'igan bo'ladi taklif chizig'i esa aksincha mana bu yerda marjinal xarajatlar kamroq bo'ladi chunki sotuvchilar kam miqdorda mahsulot ishlab chiqarayotganda ularning qo'shimcha xarajatlari pastroq bo'ladi odatda va sotuvchilar ko'proq miqdorda mahsulot ishlab chiqarishayotganda ularning marjinal xarajatlari o'sib boradi shu sababdan bizda taklif chizig'i tepaga <tipa ge> yo'nalgan bo'ladi keling endi mana shu firmalarning narxiga e'tibor beramiz ularni mana topib olamiz xo'sh mana shu berilgan 3 firma bizda bir xil narx qo'ymoqda bozorga bo'y sungan holatda endi sizdan ushbu videoni to'xtatishingizni so'rayman va quyidagi savolga javob topishingizni xohlayman mana shu yerda qaysi firmalar iqtisodiy foyda ko'rishmoqda va qaysi firmalar iqtisodiy zarar ko'rishmoqda agar videoni to'xtatib ko'rgan bo'lsangiz endi keling javoblarga kirishamiz a firma ko'rib turganingizdek o'n dollar narx belgilamoqda bozorga bo'ysungan holatda demak ushbu holatda bizda mana bu chiziq mana shu mana shu chiziq bizda narx hisoblanadi narxni keling p bilan belgilaymiz va bir vaqtning o'zida bu marjinal daromad hisoblanadi demak shunday ekan mana shu holatda a firma o'z narxini marjinal daromad va marjinal xarajat kesishgan joyda belgilaydi yoki narx va marjinal xarajatlar kesishgan holatda belgilaydi demak deylik ushbu firma bizda 10 ming dona qandaydir mahsulotni ishlab chiqaradi 10 ming dona qandaydir mahsulotni ishlab chiqaradi demak bizda bu a firma ushbu holatda muvozanatimizda bizdagi o'rtacha xarajatlar mana bu yerda demak a firma qo'yadigan o'n dollarlik narx ushbu firmaning o'rtacha xarajatlaridan yuqori keling endi ushbu nuqtani ham tutashtirib olamiz demak bizda bu, bu, bu yerda deylik 8 dollar 8 dollar narx demak firmamiz bizda hozirda 10 dollar narx qo'ymoqda demak narx o'rtacha xarajatdan 2 dollarga ko'proq shu holatda a firma topadigan iqtisodiy foyda mana shu to'rtburchakka teng bo'ladi va to'rtburchakning yuzi bizga ushbu firmaning iqtisodiy foydasini beradi keling siz bilan ushbu iqtisodiy foydani belgilab olamiz demak mana bu yerda biz mana shu 2 dollarni 10 ming miqdoriga ko'paytirib ushbu iqtisodiy foydani olishimiz mumkin demak iqtisodiy foyda ushbu holatda yigirma ming dollarga teng endi esa e'tiboringizni b firmaga qaratmoqchiman b firma ko'rib turganingizdek mana shu yerda narx qo'yadi marjinal daromad marjinal xarajatga teng bo'lgan holatda o'z narxini belgilaydi deylik ushbu korxona o'z imkoniyatlaridan kelib chiqib mana bu yerda 9500 dona qandaydir mahsulotni ishlab chiqarsin ushbu bozordagi qandaydir mahsulotni demak mana shu holatda bizda o'rtacha xarajat ham bu yerda tutashgan shu sababdan hozirgi o'rtacha xarajat bizda marjinal xarajatga teng va marjinal xarajat va o'rtacha xarajat bir vaqtning o'zida narxga teng demak mana bu yerda b firma hech qanday iqtisodiy zarar yoki foyda ko'rmayapti demak ushbu firmaning iqtisodiy foydasi demak iqtisodiy foyda bu yerda 0 ga teng shuni yozib qo'yamiz buning sababi ushbu firmaning marjinal xarajatlari o'rtacha xarajatlariga teng va bular esa narxga teng shu sababdan ushbu firmada hech qanday foyda mavjud emas endi esa e'tiboringizni d firmaga qaratmoqchiman d firma ko'rib turganingizdek narxni bozorga bo'ysungan holatda mana shu yerda belgilaydi bu esa 10 dollar demak marjinal harajat va narx 10 dollarlik bo'lgan holatda mana bu yerda tutashadi bularni esa biz belgilab olamiz deylik ushbu holatda d firma kamroq miqdorda ya'ni boshqa firmalarga qaraganda eng kam miqdorda mahsulotni ishlab chiqarsin uni 9000 deb belgilab qo'yamiz ushbu firmaning o'rtacha xarajatlari ancha sezilarli darajada ko'proq ya'ni mana bu yerda joylashgan ushbu nuqtani ham biz tutashtirib olishimiz mumkin demak buni narx tomonga tutashtirib olamiz va deylik mana shu holatda o'rtacha xarajatlar 12 dollarga teng bo'lsin ya'ni hozirgi narxlardan 2 dollarga ko'proq demak buni ham belgilab olamiz 2 dollarga ko'proq holatda bizda o'rtacha xarajat mavjud ushbu firmaning iqtisodiy zararini hisoblash uchun biz mana shu to'rtburchakning yuzini topib olishimizga to'g'ri keladi keling uni belgilab olamiz demak mana bu holatda biz 2 dollarni 9000 miqdoriga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi mana shu holatda biz 18000 sonini qo'lga kiritamiz demak ushbu firmaning ushbu firmaning iqtisodiy zarari 18000, demak 18000 dollarga teng demak mana bu yerda bizda 18000 mavjud 18 emas va mana bu holatda ham ushbu a firmaning topadigan foydasi 20000 dollarga teng d firmaning iqtisodiy zararini ham hisoblab oldik demak mana shu ushbu firmaning iqtisodiy zarari iqtisodiy zarar endi o'rinli savol tug'iladi mana shu grafikda d firmaning grafigida nimaga d firma zararda biz, va hamon bozorda qolmoqda buning sababi biz ushbu bozor tizimini o'rganishda albatta yaqin muddat va uzoq muddatdan foydalanamiz yaqin muddatda d firma qandaydir belgilangan sobit xarajatlarni amalga oshirgan va hamon bozorda demak yaqin muddatda deylik 1 yil ichida mana shu d firma bozordagi raqobatni ko'tara olmayapti chunki uning mana shu firmaning o'rtacha xarajatlari qo'yadigan narxidan yuqoriroq shu sabab ushbu firma endi iqtisodiy zarar ko'radi xulosa shuki qandaydir firma ushbu bozor sharoitida uzoq muddatda qolmoqchi bo'lsa uning o'rtacha xarajatlari albatta marjinal xarajatlariga va narxiga teng bo'lishi lozim bo'ladi demak uzoq muddatda hech qaysi firma agar iqtisodiy zararda bo'lsa bozorda qolmaydi va bozorni tark etadi